Do'stlar, 1-2 jamoasi gallagi obyektni, Xudo xohlasa, egalariga topshirish arafasida. Bu obyektimizga hozirgi eng trend bo'lgan plitkalarimizdan ригельный plitkasini tanlov qilishgan. Ustaga hormang. Так, bu plitkalarimiz размер lari 40 santimetrga 5 santimetr и толщина si 1,5-2 santimetr bo'ladi, o'rtoqlar. Шов larini to'ldirish ishlari qolgan. И bir yana mana bunaqa затырка larimiz bor. 5 xil rangda, ya'ni желтый, белый, темный серый, серый и черный. Plitkaga qarab o'zimiz tanlov qilib beramiz. Albatta, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda raqamlar qo'yaman. Hoziroq aloqaga chiqishinglar mumkin.